rasul akram alayhisavassalom g'ayri dinlarning mol mulklariga ham omonatdor edilar nihoyatda ularning huquqlarini himoya qilganlar payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom payg'ambar bo'lganlaridan keyin mana shu makka mushriklari u zotga dushmanlik qilishni kundan kunga ziyoda qilishdi lekin bilishardiki mol mulkni qo'yishga eng omonatdor zot rasul akram alayhissalotu vassalom buni bilishardi payg'ambarimiz alayhissalomga hijrat qilishga madinaga hijrat qilishga izn bo'lganda chiqib ketayotganda aytdilarki hazrati aliga meni o'rnimga yotasan uxlaysan meni yashil burdamni o'ranib yotasan yopinchig'imni senga unaqa yomonlik yetmaydi xudo xohlasa olloh o'zi aslaydi keyin ular chiqib ketgandan keyin mana bu omonatlar bor egalariga topshirib qo'y dedilar o'zi halokat yoqqoshida turibdilar u zotga ke, bugun kechasi makkaning qabilalari o'n oltita jallodni yollab bugun suiqasd uyushtirishadigan kechasida shu holatda chiqib ketyaptilar lekin omonatni unutmayaptilar bo'lganda ham mushruklarni omonat g'ayridin mushuklarni omonati hozirgi ba'zi bir kishilarni o'lchovi bilan qaraganda olib chiqib ketsa ham bo'laveradi tayyor o'ja yo'q hazrati aliga topshirib mana u palonchiniki bu pistonchini bu pistonchinikgi yetkazib qo'yasan deb chiqiketdilar birovning haqqiga g'ayri g'ayridinlarning haqqiga ham ana o'shanday omonatdor edilar madinada bir e, mashhur quduq bo'lgan roma qudug'i degan u yahudiy kishiga tegishli bo'lgan rasuli akm alayhialotu vassalom o'sha quduqni sotib olish uchun sahobalarni targ'ib qilganlar nima uchun desa ular pulga sotishardi har bir chelangni rasululloh esladilarki bir kishi shuni sotib olsayu odamlar bepul foydalansa kim shu hayriy ehsonni qiladi aytishlari mumkin edi yahudiy haligi odamga menga qara bitta o'zing buni yerdan chiqqan suvni pullamasdan qo'y odamlar suvni olib ichaversin hamma foydalanadi desalar ham haddilari bor edi lekin unday qilmadilar yahudiyga aytdilarki xohlasalar majburlasalari ham bo'lardi nimadir nima qilib yo'l qilib yo'q sendan sotib olamiz dedilar hazrati usmon roziyallohu anhu o'sha quduqni sotib oldilar yarmini yarmi yahudiyni o'zida qoldi endi de aytdilarki ixtiyoring qanday xohlasang ikkita chelak qilamiz quduqqa ikkita chelakni olamiz xohlasang bir kun senga bir kun bizga bo'ladi yahudiy aytdi bir kun menga bo'lsin bir kun sizlarga bo'lsin bir kun o'zim pullayman bir kun sizlar bekorga tarqataveorasizlar ana shu darajada adolatli edilar birovning haqqiga g'ayri dinlarning mol mulklariga ham ana shunday ehtiyotkor edilar